Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan inson qobiliyatlari haqida gaplashamiz. Ya'ni insonning miyasi nimaga qodirligini masalaga ko'rsatib beraman. Boshlaydik. Xo'p, demak, bir necha vaqt oldin men o'zimni Instagram sahifamga, Davronbek Turdiyev Instagram sahifamga Suresh Kumar degan inson, ya'ni indiyalik bola haqida yigit haqida video qo'ygan edim. U yigit pi raqamining 70030 ta raqamini eslab qolgan. Ketma-ketlikda 21 oktyabr 2015 yil mana. Pi World Ranking List turibdi. Video tagiga sayt silkasini joylashtirib qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. O'zingiz bir ma'lumot tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ammo u videoda men Suresh Kumarni ismini Suresh Kumarmiz, Karma deb o'rganman. Va bu haqida yana boshqa bitta video chiqardim, lekin ikkinchi videomni kamera odam ko'rdi. Xulosa qilaman, 70 mingta raqam eslab qolish imkoni bormi va bu narsa qanday amalga oshiriladi? Albatta imkoni bor. Sizga tuyulishi mumkin. Bu insonda qanaqadir tug'ma qobiliyat bor. Yo, Suresh Kumar u minimalist. Ya'ni minimal sportsmen. Minimalika nimaligini men chuqur tushuntirib o'tmayman. Minimalika bu xotirani rivojlantiruvchi va eslab qolish jarayonini osonlashtiruvchi usulda tizimi. Eng sodda qilayotganim shunaqa bo'ladi. 70 mingta raqamni ketma-ketligini eslab qolish uchun nima qilish kerak? Bu juda ham oddiy. Men hozir kalkulyatorda darajamasiga hisoblab berishim mumkin. Aslini olganda, misol uchun siz mnemonika bilan shug'ullanyapsiz. Mnemonika bilan shug'ullanish jarayonida raqamni eslab qolish tizimini tuzasiz. Raqamni eslab qolish tizimlari turli xil bo'ladi. Misol uchun major system degan raqam bor. Raqamlar tizimi bor. Bu tizim eng sodda va asosiy tizim hisoblanadi. Shuning uchun ham major deyiladi, asosiy deyiladi. Xo'p, undan tashqari PAO yoki POA raqam tizimlari bor. Raqamli tizimlar, bu raqamli tizimlarni ko'proq Mongoliya ishlatadi. Mongoliyada ishlatiladi bu raqamli tizim. Major tizimini bo'lsa, hozirgi kunda jahon chempionatida eslab qolish uchun odatda adashmasam Xitoylar ishlatadi. Va boshqa ko'p davlatlar ham aynan major deb eslab qolishadi. Sababi major tizim birinchidan asosiy birinchi tizim, o'sha birinchi jahon chempionatlarida ham birinchi super xotirali insonlar paydo bo'lganda ham o'sha raqamlarni eslab qolish uchun aynan major ishlatishardi. POA keyinroq kirib keldi. Adashmasam Dominic O'Brien degan jahon chempioni birinchi bo'lib o'sha person action object, ya'ni shaxs harakat va obyekt jism anaqasini ishlatish boshlagan, tizimini ishlatish boshlagan. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak. Har bitta tizim o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor va har bitta tizimni ustasi bo'lsa bo'ladi. Misol uchun qaysidir bir tizim qaysidir biridan yaxshi emas yoki qaysidir biri yomon emas. Va undan tashqari yana boshqa tizimlar bor. Misol uchun Millennium degan tizim bor. U eng katta va eng mukammal tizim hisoblanadi. Men aynan shu tizimni ishlataman, raqamni eslab qolish bo'yicha. Shu. Bu yerda Suresh Kumar 70 mingta raqam eslab qolish uchun adashmasam major tizimidan foydalangan va major tizimidan foydalanib bazaviy, ya'ni birlamchi bu raqamlarni eslab qolish uchun qanaqa tayyorgarlik ko'rish kerak. Buning uchun biz hozir kalkulyator ochamiz. Demak, men hozir taxminan hisoblab beraman. O'rtacha misol uchun katta tezlikda eslab qolganingizda lokatsiyalar degan narsa bor. Lokatsiya ishlatiladi. Agar misol uchun mnemonika bilan foydalangan bo'lsangiz yoki supermeda qatnashgan bo'lsangiz bir chiroyli bilasiz nimaligini. Bitta lokatsiyaga, bitta sizda bor lokatsiyangizga taxminan major tizimda to'rttadan raqamni eslab qolsa bo'ladi. Katta tezlikda eslangan. Lekin bu yerda 70 mingta raqamni katta tezlikda eslab qolmagan, katta ehtimol bilan bir necha oy vaqt ketgan, agar yil bo'lmasa bir necha oy mobaynida shu ustida ishlaganda eslab qolgan. Eslab qolish jarayonida bitta lokatsiyaga major tizimi orqali 8tadan raqam qo'ysa bo'ladi. Ya'ni buning uchun hisoblash qiyin emas. 70 mingni olasiz, 8 ga bo'lasiz, 8750. To'g'ri, taxminan 8800 ta lokatsiyasi bor odam Suresh Kumar qilgan ish qila oladi. Shunaqa. Lekin hajm juda katta. Mani eng ko'p eslab qolgan raqamim 3250 ta bo'lgan. Bu o'sha Rossiya rekordini o'rnatganimda shuncha hajmdagi raqam eslab qolishga majbur bo'lganman. Taxminan 2 soatdan sal ko'proq vaqtim bo'lgan. Endi kimdir hozir kalkulyator olib yana hisoblash mumkin. 2 soatda 3250 ta eslab qolibdi. Demak, 20 soatda 30000, 32000 ta yana qancha eslab qoladi? Yo, aslida unaqa ishlamaydi bu narsa. Qancha ko'p raqam eslab qolmoqchi bo'lsangiz, shuncha ko'proq vaqt ketaveradi. Aytaylik, 100 ta raqam eslab qolishga 1 minut sarflading, bu degani 200 ta 2 minut sarflaysan degani emas. Yoki 300 ta 3 minut sarflaysan degani emas. 100 ta raqam eslab qolishda 1 minut vaqtingiz ketsa, 300 ta 10 minut ketishi mumkin.
Ya'ni qiyinlashgan sari barobari ham qiyin ko'payadi. Paydo bo'lgan ma'lumotni yana qayta eslab qolish kerak. Mnemonika orqali bunaqa mo'jizalarni qilish imkoni bor. Ya'ni 70 mingta raqamni eslab qolish, 4 mingta, 5 mingta xorijiy so'zni tarjimasi bilan bir kunda eslab qolish va hokazo. Va bu qanaqadir fantastika emas. Yana bir marta aytayapman. Mana videoning tagida shu aynan shu saytda rank saytini qo'yib qo'yganmiz. Sayt rasmiy pyworldrankinglist.com deb yozilgan. Mana ham to'qisingiz mumkin. Bu yerda hamma bor. Eng qizig'i 2-chi o'rinda ham 21 mart 2015 yilda o'rnatilgan 70 mingta raqam Indiya. 3-chi o'rin Xitoy, 4 Indiya, 5 Indiya. Indiya, keyin Yaponiya, Indiya ketgan va faqatgina 9 dan yevropalik bitta odam qo'shilib qopti bu yerga. Jonas Fonesen jahon chempioni eslab qolish bo'yicha eng qizi 24063 raqam 7 mart 20 yil ekan. Yevropa rekordi hisoblanar ekan bu. Va jahonda bu ko'rsatkich 9-chi o'rinda turadi. Xulosa qilam, bu hobbi bunchalik ko'p vaqtingizni sarflab o'zingizni 70 ming ta raqam yodlashga tayyorlagandan undan ko'ra boshqa foydali ish bilan shug'ullansangiz bo'ladi aslini olganda. Qanaqa ma'noda? Ya'ni raqam eslab qolish o'zidan o'zi foydali, lekin bu hajmda eslab qolish shart emas. Misol uchun, tortinish o'zidan o'zi foydali yoki yugurish o'zidan o'zi foydali, lekin bu degani borib turib 200-300 km yugurib jahon rekordini o'rnating degani emasda bu. Shunaqa, bu haqiqatan ham high level daraja. Buni faqatgina professional yoki o'zining umrini shu xotirasini rivojlantirishga bag'ishlagan insonlar qiladi. Sizga bo'lsa faqatgina raqam yodlashni o'rganib, raqam yodlash orqali o'zingizni xotirangizni rivojlantirishingiz mumkin va mana bunaqa narsalar ham prinsipi siz uchun qanday bu narsani amalga oshirish mumkinligini tushunarli bo'lib qoladi va xotirangiz hozirga qaraganda ancha kuchliroq bo'ladi. Eng qizig'i o'sha video ham qo'yganimda, video ham tagida mana shu rekord haqida video qo'yganimda, Instagramda video ham tagida ayrim odamlar yozgan, bu narsaning imkoni yo'q. Kimga ertayapsan? Va hokazo. To'ppa-to'g'ri, menga ishonish shart emas. Pastda link bor, tekshirib ko'ringlar. Va bu narsa haqiqatan ham real. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, miyani va xotirani rivojlantiringlar. Baka.